barno isoqova 1927-2001 samarqand dushanbe kivins New york shashmaqom san'atining zabardast ustozlaridan biri 40 yillarda maqom san'ati asoslarini isroil tolmasovdan o'rgangan keyinchalik xonanda sifatida butun faoliyati tojikiston radiosi qoshidagi maqomchilar ansambli bilan bog'liq bo'lgan saksoninchi yillar boshida yetuk hofiz dushanbe san'at institutida yoshlarga saboq bergan to'qsoninchi yillar boshida nafaqaga chiqqandan so'ng aqshga hijrat qilib kivinsk nyu york shahrida istiqomat qilgan barno isoqova tojikistonda birinchilar qatorida shashmaqom ijrochiligiga kirib kelgan ayollardan u san'atda katta ustoz darajasiga yetib o'zining mustaqil ijro uslubini kashf etgan xonanda tojikiston radiosi zaxirasida saqlanayotgan barcha yozuvlari ansambl jo'rligida amalga oshirilgan ular o'zining noziktabligi va yuksak ijrochilik mahorati bilan ajralib turadi shu bilan birga xonanda shashmaqomning tanbursiz yakka doira jo'rligida aytiladigan uslubini ham juda puxta o'zlashtirgan ko'p hollarda doira chalib aytiladigan yo'l xonaki o'tirishmalarda to'y bazmlarda joriy etilgan bunday vaziyatlarda barno opa o'zi doira chalib shashmaqom ashulalarini yayrab ijro etgan uslub va parda asoslarini joy joyiga qo'ygan holda o'zini kutilmagan noli va qochirimlar qo'shib shinavandalarni hayratga keltirgan usul va parda asoslarini joy joyiga qo'ygan holda o'zidan kutilmagan nolalar qo'shib shinavandalarni hayratga keltirgan muxlislardan biri barno usoqova ijrolarini levichaga qiyoslab uni ayol levicha degan ekan darhaqiqat xonanda ijrolarida o'zligini tark etish tinglovchilarni ham holatga solib qo'yish xususiyatlari mavjud bunday lazzatli musiqiy onlarni maqom ijrochiligining eng oliy ko'rinishi sifatida baholash mumkin